Hammaga assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan yana yosh dasturchi. Bugun biza kompyuter yoki noutbukka soat, vaqt, sana, vremyalarni to'g'irlashni o'rgatib o'tib ketaman. Bu juda ham oson deyishlaring mumkin, lekin ba'zi bir obunachilarimiz bilmas ekan, o'shani o'rgatib o'tib ketaman. Buning uchun nastroykaga kirib olamiz. Nastroykaga kirib, время язык degan bo'limiga o'tamiz. Mana часы для различения часов поясовga o'tamiz. Keyin data и время degan joy bor. O'shani bosib, изменить дату и время. Mana bu yoqdan soatni to'g'irlashinglar mumkin, bu yoqdan kalendarni. Mana hammasini to'g'irlab bo'lgandan keyin OKni bosamiz. Menda hammasi to'g'ri. OKni bosib, bu yoqdan ham bitta OKni bosib olib, chiqib ketamiz. Bo'ldi, tamom. Sizlar uстановка qilgan vaqt yoki sanaga qarab kompyuteringlar yoki noutbukinglar ishlayveradi. Hammaga rahmat. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esdan chiqmasin.